Hurmatli kuzatuvchilar, ina sifatli qumba qarab yurganlar bo'lsa, ina yo'l ina. Betona tashlab turibmiz, tez tashga ina. Singani yo'q. Qo'li yana ketadi. Shuni kimga shunday sifatli tumbalar kerak bo'lsa, telefon bilan ekran tasvirga qo'yib o'tamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. 4,5 ming so'mdan shu tupi. Размер i 20 ga 20. Qalini 10 sm bo'ladi. Bu yoqda keyin колода miz ham bor yana. Qalini 8 sm bo'ladi. Bu yoni 25 bo'ladi. Diametri 1 metrlik. 1 metr bo'ladi. To'rtisini tashlaman, to'rtisini tashlaman desangiz 1 metr bo'ladi. Доставка lari bor. Keyin ustini qopqoq ham bor yana. Ustini qopqoq ham sifatlatib qilib qo'yibdilar yana. Ko'rib turganingizdek. Sifatına gap yo'q. Donasi 90 ming so'mdan, qopqoq ham ketdi shuni ichida 90 ming so'mdan. Доставка bor. Telefon qilasizlar, yetkazib berish bor. Ko'proq olaman deganlar uchun yana ham kelishtirib beraman deb turibdilar. Keyin buni sim bu yerda go'shtlar ham bo'ynan, buni ham ko'rsatib o'taylik. Mana bu yerda suv kechishi uchun, singishi uchun go'shtlari yetarlicha bor. Esa bu videoni колодец qarab bilganlar yuborib qo'yasizlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling.